Endi hozir davraga men bir xonandamiz taklif qilmoqchiman. Xonandamiz Tojikistondan kelganlar. Bir duetimiz bor bilasizlar. Agar tayyor bo'lsalar, shu duetni birga ijro etsak. Qani kutib olinglar, Zulayxo Mamatshoyeva. Assalomu alaykum O'zbekiston. خودم میدونم که در دلت میمونم شادی زمان ما عشق مخلصان ما خسرت تا رشک نم نم عشق چشمونه تر شهر سفر مجنون و لیلی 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 عاشق شدن خیلی Добро пожаловать, дорогая. Узбек-таджик, достлиги абади бусын.